Shu kecha kunduzda havo harorati minus 1 dan minus 8 darajagacha tushmoqda. Ayni kunlarda kuzatilayotgan qorli ob-havo poytaxt ko'chalarida harakatlanishga o'z ta'sirini o'tkazmoqda. Ko'pchilik haydovchilar hattoki mashinasini uyda qoldirib, jamoat transporti, xususan avtobus va metro xizmatlaridan foydalanmoqda. Jamoat transportida yo'lovchilarni o'z manziliga qulay, tez va xavfsiz yetkazib qo'yish uchun yo'llar talabga javob berish kerak. Shularni hisobga olib, Toshkent shahar Ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi avtohalokatlarning oldini olish va piyodalarga qulaylik yaratish maqsadida qator chora-tadbirlar o'tkazmoqda. Xususan yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi shahar obodonlashtirish boshqarmasi xodimlari bilan birga yo'lning qatnov qismini qordan tozalashmoqda. Navbatchilik asosida muzqoplamalari paydo bo'lgan yo'l o'tkazishlar va markaziy mahalliy ko'chalarga qum bilan tuz aralashmalari sepilmoqda. Bir sutka davomida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi hamda obodonlashtirish boshqarmasi xodimlari tomonidan 2000 tonnadan oshiq qum tuz aralashmasi poytaxt ko'chalarining markaziy hamda manzilaro ko'chalarga sepilgan. Ana shu qum tuzlan sepish davomida hozirgi vaqtga qadar 200 dan oshiq texnikalar ishtirok etgan. Iloji boricha ana shunday ob-havo iqlimi, noqulay ob-havo iqlimi sharoitida yosh haydovchilardan avtomashina boshqarmaslikni hamda iloji boricha jamoat transporti bilan yurishlarini tavsiya etamiz. Shahar ko'chalarida har kuni yuraman ko'proq kilometrlar. Lekin mana har kuni mana hozir tekis ko'chada ketyapman. GAI xodimlari ham ko'chada, yo'l mana obodonlashtirishlari ham. Mashinaga ming rahmatimni aytaman. Mana tekis asfaltda hozir ketyapmiz. Kechagi qorlar qanaqa edi? Sovuq, to'g'ri. Hozir obodonlashtirish xodimlariga ham ancha qiyin, buni tushunsa bo'ladi. Ularga katta rahmat. Shunaqa sovuqda, suvni sovuq demasdan chiqib, qorlar mana kurashyapti. Ayolligi endi shu mashinada haydash sal qiyinroq to'g'ri. Obodonlashtirish xodimlariga katta rahmat. GAI xodimlarimizga ham katta rahmat. Sovuqda turib, soatlab hamma xavfsizligini ta'minlab turganligiga katta rahmat. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi shu o'rinda harakat ishtirokchilaridan yo'llarda ehtiyot bo'lishlarini, iloji boricha jamoat transportidan foydalanishlarini so'raydi.